Sa'di Sheyrozi Guliston asarlarida quyidagi hikoyani keltirgan ekanlar. Uzoq yo'l bosib kelayotgan musofir kishi o'zining oyoq kiyimini eskirib ketganidan nolib, o'z-o'ziga shunaqa ham nochor odam bo'lasanmi, deya holining xarobligidan afsuslandi. Shu noliganicha shahar darvozasiga yaqinlashar ekan, darvoza tagida insonlardan biror narsa berishlarini tilanib o'tirgan tilanchiga ko'z tushib qoldi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, tilanchining ikki oyog'i ham yo'q edi. Bu holni ko'rgan musofir, "Men-ku poyabzalim yo'qligi uchun noshkurlik qilibman. Oyoqlarim yo'q bo'lsa nima qilar edim? Mendan ham nochorroq odam bor ekanda", deb Allohga tinmay shukr aytib ketdi, deb Guliston asarida keltirgan ekanlar. Shu uchun azizlar, eskiroq bo'lsa ham oyoq kiyimimiz yoki kiyimimiz halollik bilan topilingan bo'lsa, siz hech qachon xafa bo'lmang. To'g'ri, bugun odamlar kiyimizga, qo'lingizdagi telefoningizga, minayotgan mashinangizga qaraydigan bo'lib qoldi. Shunga qarab e'tibor beradigan bo'lib qoldi. Go'yoki shu obro', shu martaba yo'q. Shunaqa insonlar bor, oddiy kiyingan, lekin uning taqvosi siz u biz etayotgan insonlarning taqvosidan ustun. Shu ma'noda bu hayotdagi haqirlik, faqirlikni o'zimiz uchun ayib deb bilmasligimiz zarurdir. Hurmatli jamoat, shukr qiluvchi kishida mehr-muruvvat, insof, diyonat, qanoat, sabr kabi axloqlar mavjud bo'ladi. Bu axloqlar esa insonni dunyo va oxirat saodatiga boshlaydi. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, sizlarni biroz xavfi xatar, ochlik bilan, mol va jon va mevalarni kamaytirish yo'li bilan sinagaymiz. Ana shunday holatlarda sabr qiluvchilarga xushxabar bering ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Ularga musibat yetganda albatta biz Allohning ixtiyoridamiz va albatta biz uning huzuriga qaytuvchilarmiz, deydilar. Aynan o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat, mag'firat va rahmat bordir va aynan ular hidoyat topuvchidirlar, deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Haqiqatda boshimizda turli xil sinovlar bo'ladi. Ana shunday sinovlarda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deyish musulmon insonning jumlasi va odobidir. Misrda o'qiyotgan vaqtimizda bir yaxshi bir odobni o'rgandik. Bir necha qancha narsani o'rgangan bo'lsak, shundan bittasi agar mabodo bir ko'chada mashinga urilib qolsa, birinchi gapi shu edi ular. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un dedi. Bizdachi mashindan tushishi bilan johil bo'lsa, bir chekadan so'kinib chiqadi. Bo'lar ish bu bo'ldi endi uni qaytarib bo'lmaydi. Shuni orqaga qaytarib urmasdan o'tib ketish imkoniyati yo'q endi unda. Urib bo'ldi, bo'lar ish bu bo'ldi. Keyin ikkita urilgan mashinning egasi shunda bir-biriga keladi. Bittada aybi aniq. Aybdor inson ayblanuvchiga qarab, ya'ni mashinasini urib olgan odamga qarab sallallohu alayhi nabi deydi. Do'stim, payg'ambarga bir salovat ayt deydi. Allohumma salli va sallim va baraka alayhi deydi. Bo'ldi. Ish bitadi. Qaysi ma'noda? Kelishishadi, to'g'rilab beradi va hokazo. Endi bu yo'l qanaqayu? Rosa tepadan kelib, qo'liga telefonni olib, dodamni chaqiraman, akamni chaqiraman, anovi, manovi deyish qayoqdayu? Allohga salovat, payg'ambarga salovat va Allohning oyatini eslab ishni bitirib ketish qayoqda. Ana shuni biz o'zimizga bir odob deb oldik va do'stlarimizga ma'ruzalarda shuni aytamizki, mabodo shunaqa bir holatga tushib qolinsa, yo biror bir insonni shu holatga tushib qolgani ko'rilsa, albatta inna lillahi va inna ilayhi roji'un deyiladi.